Cennetini bulup satayım. Menga ham sotasanmi? Ha, sotaman. Necha pul turadi? Narxi 2000 so'm. Cennet uchun rahmat. Dadasi. Kecha tushimda haligi boladan sotib olgan jannatimni ko'rdim. Kalinglar chaqiroq. Ey bola, nima qilsan? Jannatni bo'lib sotayapman. Menga ham sotasanmi jannatingdan? Ha, sotaman. Narxi qancha jannatingni? Narxi 1 million so'm. Nima? Kecha ayolimga 2 million so'mga sotding-ku. Nega menga 1 million so'm? Amaka, kecha sizning ayolingiz jannat uchun emas, meni ko'nglimni ko'tarish uchun pul to'ladi. Siz esa jannat uchun pul to'layapsiz. Jannat sizga shunchalik arzonmidi? Jannat, jannat. Likey.